Gülsabat Spor Kompleksi gör. Futsal tomosha qilamiz. Ketdik. Lakamur Satirovlar. Jamoa bosh murabbiyi Ahadjon Yusupov, 2 Sanjarbek Elmamatov, 4 Shpara. Bo'ldi, barchani tanishtirdik va shu pallada ham ko'k libosda harakat qiladi. Xavfli vaziyat. Birinchi urinishdayoq Lokomotiv tezkor gol kiritishi mumkin edi. Hozir Nasaf qarshi hujumga o'tyapti. Darvoza bo'sh va to'p darvoza to'rida. Ajdarlar birinchi hujumning o'zida yo'q hisobni. Hozir bizni yer sharining qayerida bo'lsa-da kuzatayotgan barcha-barchaga salom yo'llab qolamiz va barobar. Dilmurod bitta, ikkita futbolchidan o'tdi, lekin va yana unga qaytib keldi to'p. Dilmurod Shavkatovning zarbasi. Masharif Halimov zarba. Kech mumkin Halimov. Kech qoldi jamoadoshini to'p bilan ta'minlashga. Masharif Polvonov. Xavfli vaziyat. Masharif Halimov. O'tdi Jasur Halimov. Masharif Halimov va qanday sev. Nasaf ancha dadil oldinlayapti. Zarba va gol. 2-1. Qarshiliklar. Amirjon Sa'dullayevga. Amirjon to'pni to'xtatdi. Zarba. Saf. Masharif Halimov. O'tdimi to'p? O'tdi. Zarbachi. Qanday texnika, qanday zarba va qanday darvoza bor. Chiroyli chiqib ketdi Nasaf pressingdan va endichi. Polvonov. Masharif Halimov. Masharifni o'zi qochib ketyapti. O'tdi. Zarba. Hozir ikkinchi zarba Akbar Usmonovning. Ikkinchi zarbasini Akbar Abdurayev. Va darvozabon vaziyatni olib chiqdi. To'p qo'liga tegmadimi? To'p qo'liga tegmadi. Endi darvoza to'siniga borib tegyapti. Masharif uzoq masofadan zarba yo'llashga qaror qilib tushirmagan esa Polvonov. Xavfli vaziyat. Bu Halimovning keyingi zarba. Norqulov. Jasur Halimovga to'pni Akbar Usmonov o'tib ketdi, ikkinchi raqib bilan o'tdi. Zarba, keyingi zarba. Zarba va to'p darvoza to'rida. 3-1 Norqulov. Buni hisobga olib qo'yasizlar yigitlar. Lokomotiv yana yaqqoyil. Shuda chiroyli gol. Akbar Abrayev jamoasini qo'llab yubordi. 3-2. Polvonov hal qilish kerak. Zarba! Zarbasi Eloboyev. Darro Akbar Usmonov. Qutildi vaqtda to'pdan. Pas, darvoza bo'sh va gol! 3-1. Polvonov o'tkaza olmadi. Polvonov to'pni endi qarshi hujumga guvohga aylanamiz. Xavfli vaziyat, zarba va gol, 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 gol! 4-2. Nafaqat borishini, balki taqlovdagi hisobni ham bergandi. Akbarni o'zi uzatgan to'p va Normir Zayev chiqib olishga o'zgartirishdi. Polvonov. Balki uyushtirmoqda. Hozir qanotdan Lokomotivning hujumi. Nasafda qarshi hujumga o'tish imkoniyati bor. Halimov hamon aldab o'tdi. Endichi bo'ladi. Halimovlar oldinga o'tishmoqda. Masharif. Endi har holda bitta to'pdan ko'ra zarba! Nasaf! Raqib harakatini o'qidi. Akbar Abrayev. Jasur Halimov. Masharif Halimov. Jasur Halimov. Zarba ko'radi. Masharif Halimov. Darvozabon joyida emas.
qilyapti pressingni, lekin mana bu yerda xatoga yo'l qo'ydi. Xavfli vaziyat! Darvoza to'sini yordam berdi hozir. Alvonovning o'ylagan rejasi amalga oshgani yo'q edi. Lokomotiv qarshi hujumga o'tyapti, zarba va gol! Bobirbek Ergashev hisob yiriklashyapti. Va endi qarshi hujumga o'tib ketish mumkin. Polvonov qutuldi vaqti to'pdan. Mamasharif ortga, zarba, gol! 6-4 Nassaf ora. Usmonovning zarbasi va Rizvonov to'pni qaytardi. Endi qarshi hujum bo'lishi mumkin Nassafda. Yo'q. Haqiqatan ham o'zi futbol jamoalarimizdagi o'sha o'zaro hurmatga ko'z tegmasin va hozir Ergashev zarba. Gol! Bobirbek Ergashev. Jasur Rizvonov qanot. Shohruh Ne'matov. Marqula. Darvoza bo'sh, zarba. Elboyev fantastik seyf namoyish etmoqda. Zarba, darvoza bo'ldi. Jasur Rizvonov o'z o'rnida. Ravshan Elboyev, Ulan Elboyev. Sarvar Shahmedov. O'tkazdi Sarvar Shahmedov. Bu hafta golga biroz qoldi, hozir olgani yo'q. Kim bu futbol? Sarvar Shahmedov, Sarvar Shahmedov zarba va gol. Zarba! Qanday sev, qanday sev Ravshan Elboyev. Darvozasini qo'riqlaydi Akbar Usmonov. Pas. Normirzayev. Zarba! Keyingi zarba! Xavfli vaziyat! Polvonov. Polvonov uzatgan to'p Jasur Halimov. Norqulovga tashlab bermoqchi edi, Shohruhga esa to'p yetib kelgan edi. Loko yaxshi himoyalanyapti. Norqulov. Halimov. Zarba yo'q bugun. Gol. Oliy liganing 5-tur 1-kunidan iborat bo'lgan so'nggi uchrashuvni e'tiboringizga havola etdim.